Hurmatli prezidentimiz tomonidan sizlarga juda katta qutlovlar, tabriklar yuborilgan. Respublikamiz bo'yicha bolajonlarning eng sevimli bayramlaridan biriga aylanib ulgurgan prezident archasi bayram tantanalari Buxoroda ham yuqori shukuhda tashkil etildi. Ushbu bayram tadbiriga mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari, ota-onasi qarovsiz qolgan bolalar hamda vatan sarhadlarini himoya qilish vaqtida halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning farzandlari taklif etilgan. Buxoro viloyatida istiqomat qilayotgan ushbu toifadagi 538 nafar bolalar bor, nogiron bolalar bor. Ulardan hozir 243 nafari ushbu zalda ishtirok etyapti. Juda ajoyib dastur tayyorlangan. Bolajonlar xursand, viloyat hokimi va viloyat tashkilot rahbarlari ishtirok etib, barcha bolajonlarga prezident sovg'alarini topshirdilar. Prezident archasining asosiy bayram tantanalari Buxoro viloyat musiqal drama teatrida boshlandi. Bir-biridan ajoyib rang-barang chiqishlar va ertak spektakllar bayram kunlari davomida bolajonlarning e'tiboriga havola etiladi. Ana bugun yana yangi yil bayrami. Men bu bayramni zavqli o'tkazaman. Obrazlari, yalmog'iz, qorqiz, hamma obrazlar menga juda ham yoqadi. Prezidentimizga rahmat. Men o'zimni yolg'iz his qilmayman. Bizda yangi yil bayramida prezident sovg'alari berildi. Men xursandman. Bayram yaxshi bo'libdi. Bizga prezident sovg'a topshiryaptilar. Bolajonlar quvonchiga aylangan prezident archasi tadbiri davomida tantanalar ishtirokchilariga prezident sovg'alari topshirilmoqda. Bu kabi tadbirlar viloyatning barcha tuman shaharlarida tashkil etilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.